Butun dünya halklarının ezgu arzusu, xohish irodasi bitti. Hiç kaçan, hiç kanday şekilde uruş qaytarılmasın. Bunday istek, bunday maksat jahondagi barcha halklarının manfaatlariga ham ohang. Çünkü insoniyat uruşunu hiç kaçan xohlamaydi. Fakat tinchlik ve osoyishtalik bo'lgan, mehr-oqibat, o'zaro hurmat hukm surgan davlatda, jamiyatda farovon ve baxtli hayot qurish, ezgu orzu maqsadlarga yetishish mumkin. Bugun inson qadri, uning xotirasini yod etish va sharaflash ulug' qadriyat ekanligini anglagan har bir yurtdoshimiz bu ezgulikni yuqori baholamoqda. Poytaxtimizdagi birodorlar qabristoni me'moriy majmuasida ham 2-jahon urushida tinchlik uchun kurashgan ota-bobolarimiz yodga olindi. Ularning xotirasiga hurmat bajo keltirildi. Majmuada barpo etilgan motamsaro ona haykali poyiga turli idoralar hamda jamoat tashkilotlari vakillari gulchambarlar qo'yishdi. Birodorlar qabristoni me'moriy majmuasida mingdan ortiq ofitser va askarlarning qabri bor. Ma'lumotlarga ko'ra, urush yillarida majmua o'rnida gospital bo'lgan va og'ir ahvolda keltirilib, shu yerda halok bo'lgan askarlar mazkur gospital hovlisiga dafn etilgan. Urushdan so'ng esa qahramonlarcha halok bo'lgan askarlar xotirasini abadiylashtirish maqsadida gospital o'rnida birodarlar qabristoni me'moriy majmuasi barpo etilgan. Bu yerda nomlari zikr etilgan minglab urush qurbonlarining har biri hali hayotga to'ymay, orzu umidlari ushalmay bu yorug' olamni tark etgani haqida o'ylaganimiz sari urush dahshatlarini yanada teranroq his qilamiz. Tinch osuda kunlarda yashayotganimiz uchun shukronalar aytamiz. O'zbekiston jangchilari qaysi 2-jahon urushining yirik janglari bo'lmasin, Moskva ostonasi, Stalingrad, Kursk, Dnepr'ı keçip otuş, Şarkı Evropa, Berlin operasyası, uzak şartta cengler alı borçlu. Uzlarını, matonatları, kahramanlıkları bilen dünya uşu devletlerini azat kılıçta, ular ham, ularını devletlerini tarihde ham özge xas bir oranga ega bo'lishdi. O'zbekiston jangchilari 588 mingga yaqin jangchilari ona yurtga qaytib kelishmadi. Uzoq Belarusiya, Vengriya, Polsha, Yaponiya, Xitoy va turli dunyoning chekkalarida urush bo'lgan joylarida ularni haligi kungacha jasadlari yotadi. Shunaqangi bir qiyin sharoitda, mamlakatga ketma-ket qora xatlar kelib turgan bir sharoitda O'zbekiston xalqi g'alaba uchun mehnat qildi. Kanallar qazidi. Qishloq aholisi frontga kerakli mahsulotni, shaharlarda issiq kiyimlar, sanoat mahsulotlari yuborishdi. Hayot murakkab edi shu davrda. Ocharchilikdan qiynalgan xalqimiz lekin insoniyligini yo'qotmadi. O'zbekistonga ko'chib kelgan xalqlar bevosita bolalarga g'amxo'rlik qildi. Shu bolalar O'zbekistonda unib o'sdi. 1942-yil 2-martda ko'pgina ayollar namoyishi bilan chiqqanlar va ana shu namoyishda O'zbekistonda hech bir bola onalik mehri va e'tibordan chetda qolmaslik kerak degan shior ostida o'z xohishlari bilan yetim qolgan bolalarni o'z tarbiyasiga olganlar, bir qanchasini asrab olganlar. Ana shular qatorida Toshkent shahridan Arofat Mirboboyeva, Salima Nurmatova, mana hammamizga taniqli bo'lgan Sho Mahmudovlar yoki bo'lmasa Samarqandlik Samadovlar oilasini aytib o'tishimiz mumkin. Bugungi dorilomon kunlar yo'lida qurbon bo'lgan ota-bobolarimizning xotirasini esga olmoq, yelkama-yelka turib ozod va farovon zamonga yetishgan, keksalik gashtini surayotgan faxriylarni e'zozlash avlodlar burchidir. Bukilmas iroda va jasoratni namoyon etgan ota-bobolarimiz, buvilarimiz, vatanimiz, xalqimiz ozodligi uchun shirin jonidan kechdilar. Ularning sharafli xizmatlarini yod etish, bugun safimizda yurganlarning qadriga yetish barchamizning muqaddas burchimizdir. Bugun fashizmga qarshi urushda mardonavor jang qilgan, og'ir mashaqqatlarni boshidan kechirgan chinakam qahramonlar nomi tilga olinib, yosh ulug'larimiz qo'llari duoga ochildi. Xotira maydoniga ta'lim muassasalari o'qituvchi va o'quvchilar ham tashrif buyurib, bobolarini yod etishdi. Xotira tadbirlari qator idora va tashkilotlar hamda diplomatik korpus vakillari tashrifiga ulanib ketdi. Bu aziz maskandan yurtdoshlarimiz qadami uzilmadi. Men 1943-yili ona qarnida 9 oylik qolganman. Hozir shu mana nevaram bilan, chevaram bilan shu ularga otamning nimalarini, ism familiyalarini ko'rsatgani xotira maydoniga keldik. Endi u narsalar o'tgan urush davrlar bizga qaytmasin. Har bir vatandoshimiz tili yo'dilida osuda kunlarga shukronalik bobolarimiz jasoratiga ehtirom hissi jo'sh urdi. Tilagimiz yurtimiz tinchligi abadiy bo'lsin.